Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kvartal jamoasi kanal obunachilari hamda kanalimizga bir vaqtdan turib tomosha qilib turgan do'stlar, sizlar bilan yana bir bora uyga tashrif buyurish orqali ko'rishtiramiz. Bag'oyatda xursandmiz. Do'stlar, bu safargi manzilimiz Andijon viloyati Marhamat tumani Shomat qishlog'i 19-chi maktabiga bo'lyapti. Sababi bu mana shu maktabda ishlovchi zam degan bo'lishi uchun Murodiljon akamiz bugun tavallud tayyorlar ekan bizga. Shu munosabat bilan xonajonlari Shahzodaxon aya qolaversa, singillari Maftuna opa qolaversa, yana bir ikkita singlisi bor ekan. Qolgan singillari nomidan ham kirib ko'ngillarini ko'tarib xursand qilishga harakat qilamiz. Albatta do'stlar, uyga tashrif buyurganingiz uchun ekranda chiqib turgan nomerlarga bemalol Telegram, Imo, WhatsApp yoki shunday prямой telefon qilsalar ham bo'ladi. Demak, uyga tashrif buyurganingiz navbatdagi soni biz boshladik. Ayamız bilan birgalikda shu haqqlariga borib, xonajoningizni olib, hojilar kelishdan nasib qilsin. Jamiki yaqinlaringizga ozan mana shu sizga bitta qarshi kelar. Yaqinlar. Jamiki obunimiz zo bo'lsin. Xudo xolasa istashni sevgilar bilamiz. Xonajon, endi o'zingizlarning og'zlaringizdan ikki og'iz akajonizni ta'rif qilinglar bo'lsa eshitib gapirib beramiz. Rahmat. Mana o'g'lim Murodiljon bugun 29 yoshga to'ldi. Allohga ehson shukr, meni shunday chiroyli, aqlli, zukkor, bilimli, ma'naviyatli va ma'rifatli farzand bergani uchun Allohga ehson shukrlar bo'lsin. O'g'lim doim tani joni sog' bo'lsin. Umring uzun, rizqing ulug' bo'lsin. Nima maqsadlaring dilingda bo'lsa, hammasiga Allohim o'zi sekinasta yetkazdirsin. Ser farzand, ser davlat bo'lgan. Doimo oltin boshing omon bo'lsin. Mana shu kollektiv jamoa bilan birgalikda doim hamroh bo'lib shunaqa hurmatli, izzatli, ikromli inson bo'lib yurishingni tilayman. Mana singillaring, tog'alaring, opa, xolalaring, o'zim birodarlaring, tanish bilish ustozlaring barchasining nomidan tabriklayman. Hammasi tabriklashib yubordi. Sog' bo'lgin, salomat bo'lgin. Doim ser farzand, ser davlat bo'lgin o'g'lim. Baxtimga doim sog' bo'l. Rahmat. Sizni uchratgan taqdir ikkimizni etmasin ayro. Vafo, mehr bizga bo'lsin hamroh. Bir-birimizdan etmasin judo. Bering, qo'llaringizni ko'ksimga qo'ying. Undagi har bir zarni his eting. Tasavvur ham qilolmaysiz sizga bo'lgan hislarim. Bir dunyo. Allohga sizni menga umr yo'ldosh qilib tanlaganiga behisob shukrlar aytaman. Ilohim, jannatlarda ham bir-birimizga bo'lgan muhabbatimizni so'ndirmasin, bar davom bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Qani ikki og'iz gapirib qo'yaylik, bir-biri. Gapiramizmi? Abdul tumani hajini bo'lsa aka, mana bizni xudo xohlasa musofirlar singlingiz qolaversa, tog'alaringiz, xolalaringiz tomosha qilib turibdi. Chunki yaqinlaringizga bir ikki og'iz dilli gapirib, sizlarni eshitib qolamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Birinchi navbatda sizlarni jamoalarga shu vatan tashrif etganingiz uchun rahmat. Alohida minnatdorchilik bildiraman oila a'zolarimga. Bugungi mana shu kunga yetishimda menga eng katta madadkor bo'lgan yonimda hamisha suyanchim tog'im bo'lgan onamga alohida o'zim minnatdorchiligimni bildiraman. Ilohim yuzga kirganimizda ham xuddi shunday kelib tabriklash hamisha nasib qilsin. Bundan tashqari singillarim, oila a'zolarim, hamma yaqin qarindoshlarim hamisha baxtingizga sog' bo'lsin.
rahmat hammalarga kelganingizga. Onam kesel dinam, onam kesel dinam. Ada yaman dinam, ana olan. Canı canım di, yüreği varım di. Sulun var ya dinam, tamam olan. Birinci o'rinda tanijoninglar sog' bo'lsin. Umringlar uzun, rizqinglar ulug' bo'lsin. Martaba mansabinglar bundan ham yuqori bo'lsin. Allohim dunyodagi eng yaxshi tilak, eng yaxshi natijalarga, oliy darajalarga erishishingizni Allohim sizlarga ham nasib qilsin. Oltin boshinglar omon bo'lsin, omonat joningizga hech kim xiyonat qildirmasin. Topganinglarga baraka bersin, sahih boylardan qilsin Allohim. Elde, yurtda, xalqda, xizmatda doim shunaqa charchamasdan hammani ko'nglini olib, ko'ngliga shodlik, xursandchilik kiritib, quvonchlariga sherik bo'lib yurishda Alloh doim sizlarga madadkor bo'lsin. Allohim, mana bizni dilimizga xursandchilikni olib keldinglar. Bundan da xursandchilikni sizlarga qo'shib bersin. Allohim, yana so'rayman, elimiz, yurtimiz, xalqimiz tinch bo'lsin. Yurt boshimiz odil bo'lsin. Eliga yurtiga mehr oqibatli bo'lsin. Mana shu o'qiyotgan farzandlarimiz eliga yurtiga vataniga sodiq, ilmli, bilimli, ma'rifatli insonlar qatorida bo'lsin. Doimo sizlarga har bir kuningizlar shunaqa quvonchli o'tsin. Alloh akbar. Rahmat, sog' bo'linglar.
Xo'p do'stlar, mana xudo xolasa shu uyga tashrif bilan hamsa o'z qo'yana yetib o'ylaymizki, biz jiddiy insonlar va biz tomosha qilib turganlar sizlarga yo'q degan umiddamiz. Agar qanaqadir kam ko'zlar bo'lsa, albatta uzr so'rab qolamiz. Shu video haqida bemalol fikringiz va xulosalaringizni kommentariyalarga qoldirasiz. Bizni qo'llab-quvvatlashingizning eng kattasini bangalatib bosib qo'yish esdan chiqmasin va biz tomosha qilib turgan insonlarga hammasiga mana shunday aka-singil, opa-uka shunaqa inoq bo'lib yurishlar nasib qilsin deb qolamiz. Uyga tashrif qilsangiz, ekran chiqib turgan nomerlarga bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Bu yerda jamoasi hamisha sizlar uchun xizmatda. Rahmat.